Tarix kitobida kim qanaqa o'qigan bilmayman, O'zbekiston tarixida juda ahamiyatli bitta jihati bor. Ya'ni bizning yurtda bo'lib ham o'sha Surxondaryoda terimizda buddaviy dini Hindistondan kelib, keyin dunyoning boshqa davlatlariga, jumladan Xitoyga, bugungi va Yaponiyaga, Koreyaga tarqalganligini ko'pchilik bilmasa kerak. Mana shu ibodatxona terimizda joylashgan 2000 yillik tarixga ega. Buddaviylik dinining ibodatxonasi. Mana bunga o'xshagan mana tokchalarda Buddha haykallari turgan va Buddha haykallari bilan ibodat qilishgan unga. Mana bu ustun ushlab turadigan narsalar mana shu 2000 yillik tarix ibodatxonani artefaktlari. Mana ibodatxona xarobasidamiz hozir. Mana mashin arkalarining hammasi o'sha ibodat tokchalari hisoblanadi. Bu yerda Buddani haykallari turgan. Mana xonalardan ham o'tishimiz mumkin. Bu yerda ko'rsangiz bo'ladi. Hozir katta zalga kiramiz. Katta zalga. Qarang, mana arkasimon qurilish o'sha yerda, o'sha davrda bo'lgan. Mana bu yerda ko'rinyapti. Mana bu yerda ana xonachalar, mana kichkina-kichkina xona qola. Dars o'tilgandir balki. Mana bu yerda ham ko'rishimiz mumkin. Mana arka, mana qarang. Tokchalar, Buddha haykallari turgan. Biz boya muzeyga kirganda ko'rgan edik. Mana aylanib kelinadi. Mana bu yerda ham xonalarni qarang, bir-biriga o'tadigan xonalar. Mana juda juda bir ajoyib tarix. Bu yerni ko'rishimiz mumkin. Mana orqa tomondan ham xaroba holatda, lekin o'rnalga ham kiramiz. Lekin saqlanib turibdi. Mana sekin bu tarixga qadam qo'ygandek bo'lasiz. Mana xonalardan kirib ko'rganda bu yerga kelib xuddi bir mana bu yerda yopiq shakldagi xonalari ham bor. Mana kirib ko'rishimiz mumkin. Tokchalari, boshqasi bo'lgan. Mana shu ibodatxona Buddha ibodatxonasi hisoblangan. Mana bu yerda g'ishli shakllari bilan. Bu yerda o'rtada dumaloq shakldagi mana ustunlari bor edi. Mana bu yerda ham xonalar. Hozir asosiy zaliga kiradigan joy qayerda? Hozir qayerdan kirar ekanmiz, bu xona ham yopiq. Demak, davom etamiz. Mana shu ibodatxona, hozir asosiy zaliga. Asosiy zaliga yo'ldan kiramizmi? Tasavvur qiling, 2000 yil oldin mana shu yerda bizning yurtdoshlarimiz hali islom paydo bo'lmagan, islom kelmagan paytda bu yerda Buddha diniga Buddha diniga e'tiqod qilishgan. Va mana shu mana g'ish bo'lsa kerak bu qaysidir funksiyani bajargan. Mana asosiy ibodat zali. Mana shu katta katta ustunchalar juda ham og'ir toshdan yasalgan. Gips, gips emas bu, mana tosh bu. Juda og'ir. Mana shu ustunlardan iborat bo'lgan. Aytishlariga qaraganda 16 tamikin shunga o'xshagan ustun bu tomlarni ushlab turgan. Mana bu devor peshtoqidagi gulli lavhalar. Buni asl nusxalari, chiroyli shakllik nusxalari Termiz arxeologiya muzeyida turibdi. Mana shu obyekt buddizm bilan bog'liq eng qadimiy obyektlardan hisoblanadi bugungi kunda. A? Bular haqiqiy, bular hammasi rost, mana haqiqiy, mana shu yerda turibdi shuncha yildan beri, mana shu yerda turibdi. Endi hozir narigi qismga boramiz. U yerda buddistlarning monastiri va ular aytadigan qubbasi mavjud, o'shani ham hozir ko'rsatamiz. Bugungi kunda o'sha ibodatxonaning bir qismi, eng asosiy qismlaridan bittasi bu tomonda Buddha haykali turadigan joyi bor. Konservatsiya qilib, yomg'ir qordan himoya sifatida mana shunaqa bir naves yasalgan. Yana bir narsani ko'rsatmoqchiman. Mana boya ko'rsatgan ichkaridagi ustunni tak qismini, usti, mana ustuni juda og'ir, juda katta bahaymat narsa. Mana shunaqa ustunlar tomlarini ushlab turgan va bu nimadan dalolat beradi? O'sha paytdagi ibodatxona qanchalar bahaybat katta bino sifatida bo'lganligini bildiradi. Ya'ni ma'lum bir qismi loydan qurilgan bo'lsa-da, asosiy kuch tushadigan joylari katta mana shunaqa toshlar bilan ustunlar shaklida qurilganligini bildiradi.